Sir bo'lmasa, nechta ayolni yaxshi ko'rasiz? 3 ta ayol juda ham yaxshi ko'raman. Ular kimlar? Birinchisi onamni yaxshi ko'raman. Ikkinchisi onamni soyasini yaxshi ko'raman. Uchinchisi mendan xafa bo'lmanglar, onamni aksini yaxshi ko'raman deb javob bergan ekan donishmand. Bir yog'lar yuzingizdan, xafa bo'ldingizmi bizdan? Aylanayin o'zim sizdan, ona qarayapman demang, so'lib borayapman demang. Yugurganim, chopganim, dunyolardan topganim, fido bo'lsin jon, tanim, ona qarayapman demang, so'lib borayapman demang. Soddaginam, ojizam, qo'li qadoq, pokizam, hajlarga boring siz ham, ona qarayapman demang, so'lib borayapman demang. Kecha kunduz kutganim, o'zi yemay tutganim, bolam deb qon yutganim, ona qarayapman demang, so'lib borayapman demang. To'ylarimga bosh bo'ling, bitta o'ynang, bir kuling, ilohim Ka'bani tavof qiling, ona qarayapman demang, so'lib borayapman demang. Ona mehribon ona, sizga o'xshamadi o'g'lingiz, u bemalol o'zaroq yana. Nima istar ko'nglingiz ona? Bir og'iz ayting. Nimangiz kelyapti? Palovmi yo sergo'sht norinmi? Tortinmasdan ayting borini, boyingizga sochay borimmi?